Bugun Buxoroning strategik ahamiyatga ega tumanlaridan sanalgan Kogon ham kun sayin o'zgacha qiyofa kasb etib bormoqda. Bundan 10 yilcha muqaddam tumanda ma'muriy markaz bo'lmagan desa ishonish qiyin, ammo bu ham ayni haqiqat. Hozir esa qisqa fursatda bunyod bo'lgan markaz gavjum, obod va zamonaviy maskanga aylanib bo'ldi. Ayniqsa keyingi yillarda hududda olib borilayotgan keng ko'lamli bunyodkorlik va qurilish ishlari tufayli tuman qiyofasi tubdan o'zgarib, aholi uchun qulay va shinam sharoitlar yaratilmoqda. Tuman markazida bir qator davlat tashkilotlari hamda korxonalarning zamonaviy ma'muriy binolari bunyod etilib, aholiga xizmat ko'rsatish sifati yanada yaxshilanmoqda. Shu bilan birga fuqarolarning mazmunli hordiq chiqarishi, yoshlarning bo'sh vaqtini samarali tashkil etish maqsadida yangi madaniyat va istirohat bog'i tashkil qilinib, u bugun tumanning eng sevimli maskanlaridan biriga aylandi. Hozirda ham yana bir nechta muhim ijtimoiy soha obyektlari qad rostlayotgani kogonliklarning minnatdorlik hislarini oshirmoqda. Kogon tumanida aytish joizki, bunyodkorlik ishlari aholini shukronalik kayfiyatida bo'lishi uchun jadal suratda barcha jabhada faol o'sha ishlar amalga oshirilmoqdaki, bugun buni sezmaslikning ilojisi yo'q. Chunki birgina Kogon tumanini oladigan bo'lsak, Kogon tumani bugungi kunda o'z ma'muriy markaziga ega bo'lishi, 23 ta mahallaning har birida o'sha asfaltlashtirilgan yo'llar, yangidan qurib topshirilgan o'sha mahalla binolari aytish mumkin, bugun mustaqillik to'yiga to'yona desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Yana har bir hududda yaratilgan imkoniyatlar, iqtisodiy, ijtimoiy sohadagi imkoniyatlarning kengaytirilganligi bu aholining tub mohiyatan o'sha yashash farovonligini rivojlantirishda xizmat qiladi. Aytib o'tganimizdek, o'sha tumanimizning ma'muriy markazi bugun shunday bir joyda joylashdiki, tumanning barcha mahalla fuqarolari uchun bir qulay joy bo'lgan, davlat xizmatlari markazlari, qolaversa o'sha ichki ishlar, soliq, boshqa bir o'sha kerak bo'ladigan tashkilotlar barchasi aholi uchun bir yerda mujassam bo'ldiki, bu ham demak aholida xizmat ko'rsatish sifati yaxshilanib, 24 ga 7 ko'chalar foydalanishga topshirilayotganligi yoki farovonlik sari jadal suratda o'sha amalga oshirilayotgan ishlar bugun yangi O'zbekistonda yangi farovonlik sari yangilanayotgan Kogon bo'lib boryapmiz desak, aynan to'g'ri bo'ladi. Umuman olganda yangilanayotgan Kogon bugun yangi O'zbekistonning bir qismi bo'lib boryapti desam, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Aholi kayfiyatdan ko'rishingiz mumkinki, tumanimizda olib borilayotgan har bir islohotlar har bir xonadongacha kirib boryapti. Nafaqat tuman markazi, balki barcha mahallalarning infratuzilmasini yanada mustahkamlash, aholiga ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini oshirish masalasiga alohida e'tibor qaratilgan. Mana misol uchun, Prezidentimizning 2021-yil 18-sentyabrdagi Islom taraqqiyot banki va OPEC xalqaro taraqqiyot jamg'armasi ishtirokida qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasini amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan Kogon tumanida aholining ko'pdan kutgan orzulari ro'yobga chiqmoqda. Tashkilotimiz 120 o'rinli maktabgacha ta'lim tashkiloti edi. Hozirgi kunda 120 o'rinli yangi bino, eski binomiz rekonstruksiya qilinyapti. Mahallamizda 2 ta nodavlat ta'lim tashkiloti va 2 ta oilaviy nodavlat ta'lim tashkilotlariga bo'lishiga qaramasdan 570 nafar bola maktabgacha ta'limga moyilligi bor. Shulardan biz hozir 300 nafarini yangi zamonaviy tashkilotimizga qamrab olamiz. Bundan shu yerdagi aholi xursand, yangi sharoitlarga ega tashkilotlarga farzandlari bundan keyin ta'lim olishlaridan 30 nafar ishchi faoliyat olib borayotgan bo'lsa, hozir bino boyitilishi natijasida umumiy 70 nafar ishchi xodimlarga ega bo'lamiz. Maqsadimiz yosh avlodni kelajakda yetuk barkamol, har tomonlama sog'lom qilib yetishtirib berish. O'tgan 2025-yil davomida tumanda xalqaro moliya tashkilotlari ko'magida 2 ta zamonaviy mahalla markazi, 3 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti hamda bitta umumta'lim maktabi yangidan qurildi. Shuningdek, yana ko'plab maskanlarda barkamol avlod vakillari ta'lim tarbiyasi uchun munosib shart-sharoitlar yaratildi. Joriy yilda ham loyiha doirasidagi xayrli ishlar izchil davom ettirilmoqda. Jumladan, tuman hududida zamonaviy ijtimoiy soha obyektlari barpo etilib, ichki va mahalliy yo'llar ta'mirlanmoqda. Muhandislik, kommunikatsiya tarmoqlari yangilanyapti hamda aholining farovonligini oshirishga qaratilgan qator loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. 12-o'rta ta'lim maktabida ta'mirlash ishlari amalga oshirilyapti. Bu bizning muhtaram yurtboshimizning ta'limga bo'lgan e'tiborlarini bir namunasi. Bizni Sarayon mahalla fuqarolar yig'inida 800 taga yaqin oila yashaydi. 530 ta o'quvchi maktabda o'qiydi. Endi bu shu mahallada yashayotgan hurmatli ota-onalarimizni, hurmatli bolajonlarimizni xursandchiligini cheki yo'q. Maktabimiz chiroyli bo'layapti, maktabimiz yangi bo'layapti deb juda hammalari quvonchlari ichiga sig'maydi. Shunchalik darajada davlatimiz bizga e'tibor qilib, yangi maktab qurib berayotganlari uchun bizlar ham albatta o'zimizni mehnatimiz bilan labbay deb javob beramiz. Bizni pedagog salohiyatimiz, oliy toifali, birinchi toifali o'qituvchilar
hissasi 60% ga yaqin. Muhtaram yurtboshimizning sayl harakatlari bilan qilingan ustamalardan foydalanayotgan o'qituvchilarimiz bizda ishlaydi. 11-sinf o'quvchimiz xalqaro olimpiadaga qatnashib, bronza medali sovrindori bo'ldi. Buning uchun biz albatta muhtaram yurtboshimizga shunchalik darajada bizga bir e'tibor berib, g'amxo'rlik qilib, maktabimizni chiroyli qilib berayotganlari uchun rahmat aytamiz. Ana shunday darajalardagi yutuqlarga erishishimizga davlatimizni ta'limga bo'lgan e'tiborlari, g'amxo'rliklari natijasi deb o'ylayman. Farzandlarimiz kelajakda buyuk insonlar bo'lishiga biz qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Kogon ma'muriy markazi Hazrat Mir Kulol va Bahouddin Naqshband ziyoratgohlariga olib boruvchi muhim yo'nalish sanaladi. Shu bois tuman qiyofasini o'zgartirish va mehmonlar uchun qulay muhit yaratish ham ustuvor vazifa desak mubolag'a emas. Qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasini amalga oshirish dasturi doirasida aholining uzoq yillardan buyon yechimini kutayotgan muammolarni bartaraf etish, xususan ichki yo'llar holatini yaxshilash, zamonaviy muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarini rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Jumladan, tumanning Bahouddin Naqshband mahallasida infratuzilmani rivojlantirish bo'yicha muhim ishlar amalga oshirilmoqda. Loyiha doirasida hududdagi jami 10.6 km uzunlikdagi ichki yo'llarni ta'mirlash va asfalt qoplamasi bilan qoplash rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda qurilish ishlari belgilangan grafik asosida olib borilyapti. Bundan tashqari, Chorchinor hamda Rabot-Payon qishloqlarida aholi xavfsizligini ta'minlash, tungi vaqtlarda piyodalar va transport vositalari harakati uchun qulay sharoit yaratish maqsadida muqobil energiya manbalari asosida ishlovchi zamonaviy yoritish moslamalari o'rnatilmoqda. Respublikamizning mustaqilligining 35 yillik bayramini arafasida turibmiz. O'zbekistonimizda shunday ishlar amalga oshirdiki, bunga bugun biz shukronalar qilmasak joiz emas deb o'ylayman. Sababiki, mana respublikamizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari qatorida bugun Kogon tumanimizda amalga oshirilayotgan ishlarning ko'lami haqida faxrlanaman. Nega deysizmi? Kogon tumanimizda amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlarining biri bo'lgan mana yoshlar markazida turibmiz. Bu yerda yoshlarda yaratilayotgan imkoniyatlar, tashkil etilgan to'garaklar, maktab partasidan hozir o'quvchilarimiz talabalik yo'lida boryapti. Bu ham mana shunday amalga oshirayotgan ishlarning biri deb o'ylayman. Mahallalarda amalga oshirayotgan ishlarimizchi, mahallalarimiz ishlari infratuzilmasi qaytadan yangilandi. Mahalla yetiligi, ular aholining talab, ehtiyojini hisobga olgan holda mahallada bunyodkorlik ishlari yaratilmoqda. Mana shular qatorida mahalla qishloqlarimizda, mahalla ko'chalaridagi asfaltlashtirish deymizmi? Yangidan qurilgan maktabgacha ta'lim muassasalari deymizmi? Maktablar deymizmi? Bu ham xalq farovonligini oshiryapti. Mahallalarning yangidan qurilishida bu yerda tashkil qilinayotgan yoshlar uchun o'quv markazlari bor. Ya'ni o'sha o'quv markazi bevosita mahalla huzurida faoliyat yurityapti. Bu ham bizning mana shunday bizga davlatimizning e'tibori, xalqimizga davlatimizning e'tibori deb o'ylayman. Bularning hammasi zamirida hurmatli prezidentimizning olib borayotgan odilona, oqilona siyosatlari deb tushunaman. Mana bu farovonlik. Bularning hammasini zamirida shukronalik yotadi. Mamlakatimizda aholi turmush farovonligini oshirish, hududlarni kompleks rivojlantirish hamda qishloq joylarda zamonaviy infratuzilmani shakllantirishga qaratilgan e'tibor natijasida Kogon tumanida joriy yilda 50 kilometrdan ortiq mahallalar ichki yo'llari asfaltlashtirilmoqda. 9 ta mahallada aholini uzluksiz elektr energiya bilan ta'minlash maqsadida elektr ta'minot tizimlari takomillashtirilyapti. Eng asosiy jihatlardan yana biri 157 kilometr ichimlik suv tarmoqlari tortilmoqda. Qolaversa, ijtimoiy soha obyektlari mukammal ta'mirlanib, ehtiyojga qarab qo'shimcha binolar bilan boyitilyapti. Islom taraqqiyot banki va OPEC xalqaro taraqqiyot jamg'armasi ishtirokidagi qishloq joylarini barqaror rivojlantirish loyihasi doirasida Kogon tumanining 7 ta mahalla fuqarolar yig'inining 25 ta aholi punktlarida aholining markazlashgan ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha ishlar yakuniy bosqichga yetmoqda. Ushbu loyiha doirasida tumandagi 1306 ta xonadon 6150 nafar aholini ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlansa, 2860 ta xonadon 14500 nafar aholining ichimlik suv ta'minoti yaxshilanmoqda. Ushbu loyihaning afzalliklaridan biri shuki, ichimlik suv tarmoqlari xonadon kesimida o'tkazilib, har bir xonadonga amaldagi meteorologiya talablariga javob beradigan zamonaviy suv o'lchagichlar o'rnatib berilmoqda. Ushbu loyiha doirasida kunu kecha navbatdagi aholi punkti
ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlandi. Ya'ni Kogon tumanining Yangiyot mahalla fuqarolar yig'inining Qayraqon qishloq aholisi ilk bor markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlandi. Hududlarda amalga oshirilayotgan bunday bunyodkorlik ishlari aholi turmush sifatini yaxshilash, qishloqlarning zamonaviy qiyofasini shakllantirish hamda ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlarini oshirishga xizmat qilmoqda. Eng muhimi, mazkur loyihalar natijasida fuqarolar uchun qulay va xavfsiz yashash muhiti yaratilib, ularning ertangi kunga bo'lgan ishonchi yanada mustahkamlanmoqda.